Jabrlanganlardan ko'plab arizalar tushgan. Ularga ko'ra, mashinaning ehtiyot qismlarini o'g'irlash hamda tunda yolg'iz yuradigan ayollarni tunash holatlari bo'yicha bo'lyapti. Haftadan bu uyushgan jinoiy guruh ishiga o'xshayapti. Barcha ko'rsatmalar deyarli bir-birini takrorlayapti. Ya'ni jinoyatchilar niqobda, ko'zoynakda bo'lgan hamda raqami bekitilgan mashinada harakatlangan. Tushunarli. Shunday belgilarga mos keladigan mashinalarni qidirishga tushdinglarmi? Boshlandimi ish? Kuzatuvga olingan hudud aynan M39 Toshkent Termiz trassasi. Toshkentdan chiqish nuqtasi. Bundan chiqdi, o'sha yo'nalishdagi postlarda o'rnatilgan video kameralarda ularga tegishli video yozuvlar mavjud bo'lishi kerak. Bu ularni topishga yordam bermasa ham, lekin ularga qarshi dalil bo'lib ishlashi mumkin. Xuddi shunday. Keyin jabrlanuvchilardan tortib olingan qimmatbaho buyumlar. Menga qarang. Biza zargarlik buyumlari bilan oldi-sotdi qiladigan insonlar, undan tashqari avtotransport vositalarini qismlarini oldi-sotdisi bilan shug'ullanadiganlar bilan hamkorlikda ishlashimiz kerak bo'ladi. Ulardan kerakli ma'lumotlarni olishimiz uchun savol-javob o'tkazishimiz kerak. Bundan tashqari bu ishni tezroq yopmasak, ulardan jabr ko'rganlar soni ortishi mumkin. Tushundingizmi? Afsuski shunday xo'p bo'ladi. Yaxshi qiz ketadilarmi? O'p ketadigan mart bo'lsa, biz tayyor. Xo'p, bu yong'inga kelishamiz. Ha, endi xizmatga qarab, habilingiz baquvatmish qilib. O yoqda muammo yo'q. Tonggachami yoki siz o'tirib olaveringchi, bu yong'inga gaplasharmiz. Mayli. Kimsizlar, men bu bilan kelishib olganman axir. Yolg'on gapirma, iflos. Men taksistman. Sizni yuzga borib qo'yaman deb, mana shu yerlarga olib keldi bu. Yolg'on gapirma. Yo'l chetida sen bilan gaplashib oldik axir. Shallaqqa. Tuhmat qilma. Zo'rlamoqchi bo'ldi bu it. Tushunmadim. O'z kimsizlar? Qayerdan paydo bo'ldinglar? Nima xohlaysizlar mendan? Yoningdagini chiqasiz. Bunaqa hammasini chiqasiz. Ma. Qara yaxshilar. Nima bor ekan? Namuncha o'zingizga ko'p oro beribsiz. Shundoq ham go'zalsiz. Vaslingizga to'ygim keldi. Siz bilan bir umr birga bo'lsamidi. Istasiz? Bu kecha bir umr yodingizda qolishi mumkin. Xohlaysizmi? Xohlasangiz. Tort qo'lingni, iflos! Yordam beringlar, iltimos! Yordam beringlar! Kim bor? Sizlar kimsizlar? Qo'yoringlar. Kajollar, iltimos. Nech pulni senga beraman? Nima senga qilaman? Yoningda nech puling bor? 1000 dollar. Yo'q, 1400 dollar bor. Bugun bankdan olganim. Qani chiqar? Mashinada. Ana u kalit sanikimi? Ol kalitni. Telefonchi, telefon kimniki? Aniki. Telefonni ham bor.
Telefon ya. Nima qilamiz? Okaga rahim qilamizmi? Qo'yib yuboringlar. Ukajonlar, ikkita bolam bor. Ular bilan siz qiynalib qolishadi. Buni bu yoqqa kelishdan oldin o'ylash kerak edi. Qani yuring. Yuring endi-da. Xo'sh, shunaqa nima bo'ldi? Keyin qo'yib yuborishdi. Xonaga kamera o'rnatganmiz. Uydagilaringa yuboramiz. Oilang buzilib ketadi deb qo'rqitishdi. O'sha borgan joyingizga bizni olib borishingizga ko'rsatishingizga to'g'ri keladi. Menimcha u joyga borganimizni uyi ko'rsatishimdan naf yo'q. Nega? U uy bir kunga ijaraga olingan. Ularni topish qiyin kechadi-yu. Unda o'sha ayolning ismi Sharifa hamda telefon raqamini bering. Telefon raqamini olmaganman. Asli ismi nimaligini ham rosti bilmayman. Shunaqa deng. Oilaga xiyonat, pala partish hayot tarzi nima oqibatlarga olib kelishini bilib oldingizmi? Bundan tegishli xulosa chiqargansiz degan umiddaman. Albatta. Lekin menga o'sha pullarim juda zarur. Bir amallab ularni topmasak, pullarimni qaytarmasak bo'lmaydi. Uyimga MIBdan kelishyapti. Bankdan qarzim bor. Unda baribir bizni o'sha joyga olib borasiz. Balki barmoq izlari qolgandir. Xo'p. Yig'lab yuborganini ko'rdingmi? Tag'inchi, voy dod, ukajonlar qo'yib yuboringlar deyishchi. Sute. Sen o'zing hamchi, juda bir ishonchli qilib dag'dag'a qilding-da. Hattochi, men ham qo'rqib ketdim. Bilasan-ku, uncha-munchasini qo'rqitib yuboraman-ku. Ozgina indamaganlaringda aniq infarkt bo'lib qoladi. Vot 100 talik qo'shilaman mana shu gapga. Lekinchi, endi sal ehtiyot bo'lish kerak edilar. Ano pichoq rasa yaqin olib borvassan. Ano o'tgan safarga dovdir esingdami? Qo'lim tilib olgansan. To'g'rimi Nurbek? Unisini bilmadim-u, lekin menda bir fikr bor. Kesakdan olib chiqdimi? Fikr sandan chiqadimi? Ha qani? Ha qani? Qanaqa fikr? Karochi, mashinalarni zapchasini olib, shuni sotamiz. Nima dedinglar? Ha bu yog'i mensizmi deyman ha? Bolalarchi, eshitdinglar oldim. Qanaqa mashinani zapchizlar, qayoqdan olamiz? Qayoqqa sotamiz? Aniqroq gapirgin. Bu yog'ini endi menga qo'yib ber. To'rtta g'ildirak, magnitola, 1,200,000 so'm. Eng qizig'i, xuddi shu kabi o'g'irlik boshqa mahalla hududida ham sodir etilgan. Shuncha ish bo'ladi-yu, nahotki bironta kishi ko'rmagan bo'lsa. Endi asosan o'g'irliklar tunda sodir etilganda.
mashinalarda signalizatsiya degan narsa bor-ku? Bor albatta, lekin jinoiy guruh vakillari uni o'chirish yo'lini topgandi. Demak, ular aniq puxta reja va puxta tayyorgarlik bilan harakatlanishmoqda. Ha, kuzatuv kameralari nima bo'ldi? Kuzatuv kameralariga ikkita shubhali shaxs tushgan, lekin ular niqobda bo'lgani uchun yuzini tanish imkoni bo'lmadi. Asosiysi, ular harakatlanayotgan manzil haqida bizda ma'lumot bor. Bu juda ham kam. Tergu juda ham sust ketyapti, Hasanova. Nimaga jonbozlik ko'rsatmayapsiz, a? Nahotki shu paytgacha ham birortasini qo'lga olishi yoki ketiga tushish ilojisi bo'lmagan bo'lsa. Harakat qilyapmiz. Juda ham kam, bunday harakat bo'lmaydi. Natija kerak. Tushunyapsizmi, Hasanova? Natija kerak. Agar shunaqa davom etadigan bo'lsa, ishni tezroq yopmasangiz, men sizga chora ko'rishga majbur bo'laman, tushundingizmi? Meyg'ara. Mashinaning ehtiyot qismlarini qayerga joylashtirding? Og'aynimni avtoservisiga topshirdim. Og'aynimmish. U ham sherik bo'lsa kerak. Xavotiroma, og'ziga mahkam. Yana bir narsa o'ylab qo'yganman. Xullas, yangi g'oya. Quyosh qayoqdan chiqyapti? Kundan kunga yangi g'oyalar o'ylab topsam, ye maladis lekin ey. Ha? Endi. To'ppa-to'g'ri. Qozonga yaqin yursang, qorasi yuqar ekanda. Xullas, bir xola bor. Xo'p, o'g'li Koreyada ishlaydi. Pul mori. Biz borib, pullarni olsak bas. Tushunarli. Nima demoqchiliging aniq bo'ldi. Lekin yaxshilab reja qilish kerak. Hovliga qanaqa qilib kirsa bo'ladi? Kampir qayoqda uxlaydi? A? Bularni aniqlashtirish kerak oldin. Buni qo'yib tur. Menda rejani dodasi bor. Faqatgina sizlarni roziligingiz kerak edi, xolos. Biz nima yamdirdik? Albatta rozimiz. Yog'liq ish bo'lsa, biz har doim rozimiz, a? To'g'ri. Qorin ochib ketdi. Ha, biron joyda bu narsa yemaymizmi, a? Albatta yeymiz. Qani ketdik, a? Qani ketdik. Bo'lgan voqeani bir boshdan gapirib beringchi. Kechasi birmi yoki ikkimikan? Aniq bilmayman. Uyg'onib ketdim. Shundoq ko'zimni ochib qarasam, tepamda ustasi turibdi. Kimsizlar deyishim bilaman. Ular bilishimcha ikkitasi yigit kishi, bittasi qiz bola edi. Hammasi niqobda edi. Kimsizlar og'ir deyishim bilaman. Bittasi yugurib kelib og'zimni yopdi. Hushimdan ketdim. Keyin nima bo'lganini bilmayman, qizim. Hammasi o'tib ketdi, siqilmang. Asosiysi joni sog' qoldi-ku. Uydan nimalarni olib ketishgan? Bilasizmi? Uydan qizig'i ham shunda-da. Meni bolam chet elda ishlab, katta-katta pul jo'natsa ham menga jo'natmasdi. Bankka jo'natardim. Kundalik xarajatlarimizga ishlatib turasdim. Ozroq pul jo'natganimda 2300 dollar bor edi. Keyin yaxshigina katta zanjirim bor edi. Undan keyin yana bir juft ziragim bor edi. Yana bitta narsani sizga aytsam, mana bu taqqan tillalarimga hech qaysiga tegishmadi. O'sha uyda turganlarni olishdi xolos. Shunaqa deng. Bu uydagi moddiy boyliklaringizdan yana kimdir xabardormidi? Hech kim. Ha. Bittasi bor. Lekin u yigit undaylardan emas. O'g'lim ko'pincha menga beradigan o'sha ozroq pulini o'sha yigitga jo'natardi. U yigit menga olib kelib berardi. Lekin
او یکیت قلده ده بیچم اشامی من چنالی آپا نما بگن تقدر دهیم بز اونو کورست مستن آلشمز گیرک بلکه او پرلار اینگیز اینن قیر ده ترگنه دهن خبردار بولگن یکان آدم بولشم کن یوک یوک جان قسم او بالا ایدیب منگو اونو قنگ بولردن ایمس خلال یکیت یخش تربیه گرگن یکیت کلیب مینو بازار جرلارم یا قبیر آرده یا خدا که گنده خلا یومش لاریز بوسه ایتین یومش لاریز یا قبیرم آدم قبیرم که تارده یوک من او بالدن گمان قلامی من یخشم سیز خلا چخرا ترگنه کن سیز خه شده چین یعنگی می بیرلرگه بیرد می بیرگنده شونگه حال زمان کیب قل شده شلرگه آب کرشگی هردن بیرگن دیگندم ده بوله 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 خلا آب کرشوارم آل چای دن چکن دوران اکم ده تلمانلشب دروب سیزمه خدا کشکر یخش یوربده سورگرلرگه سلام دیبده جده یخش اشلره جونتگن پولرگه کوب قواتلی ینگ قرولیتگن اویلرگن یوالشده من اینده خوالگه چکرم دیزم خوالگه پول یقش یبده بوله ها بو آیم نالیگه چکمه قویدیز اینده یاشین کتده بول قرب آیان اینه کین کچه لگه چکشیم سهل کمه ایترارد کنسنده بولم ها برو اچ پولرگه قرالیقه بطرف من دی بیرگنگه شکر بولم بیرگنگه شکر وی کلیش چه کلی بولم کلیش دو یور یاردن بیرو برسند یور لیکن کوینم سیزید دو بوله ایمس گناه خوب اومس اونگه هیچ نرسه قمید اسم شرف نایدین اسم نادر السلام علیکم و علیکم السلام یعنی اون گفته شب خوی است؟ مایل خانچه بیرس؟ خرق میم بولادم؟ ایلی میخلیم یوزگه چاکر خویم خواه مایل بابده آل دیگه اتریم آرخده نرسه لارم بارده خب؟ اترامیم اتریم اتریم خادمدن خبر کتامیز شریکلاری کورونمگون چه ارتخ چه حرکت بولمز ابیکس گزتو واسده belgilangan hududga yaqinlashmoqda. Voy, kim buni? Nima bo'ladi? Qani, tilalar chiqar. Tez. Xodimdan xabar kutamiz. Tezroq. Tezroq. Ortiqcha harakat bo'lmasin. Tushunarlimi? Imillama. Qani, bunisini ham تیزراق سونگا دیگه نتلالن نیم چکار تیز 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 خمرلما چکار تیز تیز بارتوش حرکت لنمی قولگه آلم دیز کلین خسن ارتا باشلق جنای گروه فکرلرنی برچرار قولگه آلم ده و اشیایی دلیل‌لر تنتو دوام داد تاپلده، اولار رسمی لشترانده. یکی از جرایان دخمه اولار بلا اون چالکی نرمادیک، چونکی برچه دلیل‌لر کورسات لگه، اولار اوز عیبنا آسانلیکچه بوینی گالشته. ایش سود که آشرش که تیار. یخشه. حسن آبی، قطعی گپروش میشم آبی. بولار گن کش لسیز نتیجه خسیز. بون رحمت. خطا لاره چون زور. یو خمس جوید مکتب ده هم یخش و اقومدم اون استوگه اینستوت که هم کرا آمدم که گن یوده گلرگه ایجره گه ماشین آل برشلر نایددم بو ایش هم اخش آمد شو پاید که چه بر تایلی ایش باشن تودمگنم
pand bera boshladi. Bora-bora nima qilib bo'lsa ham osongina pul topish yo'lini reja qila boshladim. Bu yo'lda hech nima ko'zimga ko'rinmasdi. Bularning oxiri yaxshilik bilan tugamasligini bilardim. Lekin kech edi. Nafsga, maishatga berilib, o'g'irlikka ruju qo'ydim. Afsuski, umrimning eng gullagan chog'ini panjara ortida o'tkazaman. Agar imkoni bo'lsa, jazoimni yengillashtirishlaringni iltimos qilaman. Meni kechiringlar. Tungi klublar, atrofimdagi yengiltak tabiatli qizlar bilan birga yurish hayotimi bir bo'lagiga aylangandi. Yengil-yelpi yo'l bilan oson pul topish o'zimga ham yoqib qolgandi. Mana endi hammani oldida sharmanda bo'ldim. Ota-onamni, yaqinlarimni ko'ziga qanaqa qilib qarayman bilmayman. Meni kechiringlar. Adashdim.